بسم الله الرحمن الرحيم. سوال: bir inson ayol bilan janjallashib ketgan, oradan 2 oy o'tgandan keyin u ayolning boshqa qarindoshlariga xabar qilgan, yani xotinini taloq qildim degan. Shunda taloq tushadimi yo'qmi? Bu erkakni aslida avvalasi qilgan ishi to'g'ri bo'lgan. Ya'ni bir inson ayol bilan yashash niyati bo'lmasa, 4 oygacha u ayolini o'zi bilan sudrab yurishlikka haqqi bor. 4 oydan keyin yashash niyati bo'lsa, ayoliga qaytish kerak yoki ayolini rozi qilish kerak. Ya'ni sen rozi bo'lsang, men mana shu holatda yashab yuraman deyishligi kerak. Bunga dalil Alloh taoloning so'zi: للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر. Ayollarga qasam ichib senga yaqinlashmayman deganlar 4 oy kutilsin degan. Demak, to'g'ri, bu masalada hozir bu erkak qasam ichmagan, lekin nima bo'lganda ham Alloh bir erkak ayoliga yaqinlashmasligiga 4 oy muhlat berdi. Ya'ni 4 oydan keyin ayolda haqqi bor degan bu degan. Erkak qasam ichsin, erkak qasam ichmasin, 4 oydan keyin ayol talab qilishga haqqi bo'ladi. Ya'ni eridan o'sha narsani erlik qilishligini talab qilishga haqqi bo'ladi. Shuning uchun agar 4 oy ichida qaytarsalar xotinlarini, Alloh taolo aytgandek, fa infa'u fa innallohu g'afurur rahim. Agar qaytarib olsalar, Alloh kechiruvchi dedi. Agar talabni qasd qilsalar, Alloh taolo ularning so'zlarini eshitib turuvchi, bilib turuvchidir holatlarini dedi. Ya'ni bunda qisqasi, bir inson bir ayolni 4 oygacha sudrab yurishga haqqi bor. Undan keyin u ayol kechirsa, kechiradi, bo'lmasa u ayol ham ajralishga haqqi bo'ladi. Shuning uchun bu inson ham hozir mana 2 oydan keyin xabar qildi ayoliga deyilyapti. Yaxshi qilgan, ya'ni 2 oydan keyin, aslida 2 oygacha ham sudrashi yaxshi emas, lekin nima bo'lganda ham 2 oygacha bu sabr qilgan ehtimol to'g'rilanib ketar degan, nima bo'lganda ham 2 oydan keyin xabar qildi, bu ishi yaxshi bo'lgan. Endi taloq masalasiga kelsak, unda taloq tushadi. Ya'ni taloqni inson o'zini xotiniga eshittirishligigina shart emas, unda ittifoq bor ulamolar o'rtasida. Taloq masalan maktub yo'li bilan ham tushadi. Erkak maktub yozdi masalan, men xotinimni taloq qildim dedi-da, shu maktubni jo'natib yubordi, xoh o'zining qarindoshlariga, xoh u ayolning qarindoshlariga, kimga bo'lsa ham jo'natib yubordi. Mana shu holatda ittifoq bor ulamolar o'rtasida, taloq tushadi bu ayolga. Va taloq hattoki bu erkak maktubni yozgan paytdan tushadi, u ayol bilgan vaqtdan emas. Erkak maktubni taloqsan degan maktubni yozdimi, o'shandan taloq tushadi. Chunki taloq erkakning haqqi, ayolda haqqi emaski, ayol bilishligi shart bo'lsa. Alloh taolo oyatda aytgan: "Aw ya'fu allazi bi yadihi 'uqdatun nikah." Nikoh ahdi qo'lida bo'lgan kishi deb erkakni nomlagan. Nikoh ahdi qo'lida bo'lgan kishi deb nomlagan. Ya'ni demak, nikoh ahdi erkakning qo'lida. Uni buzishlik yoki uni bog'lashlik erkakning qo'lida. Shuning uchun erkakni qo'ldami, erkak yechib yuboraveradi. Ayol xohlaydimi, xohlamaydimi, ayol bildimi, bilmadimi, erkak uni yechib yuboraveradi. Go'yoki bu qiyoslash ta'bir joiz bo'lsa, shunga o'xshaydiki, bir inson bir jardan yiqilayotgan bir insonni qo'lidan tutib tursa, pastda turgan insonni bunda hech qanday chorasi yo'q. Tepada turgan inson bu masalada hukmron bo'ladi. O'sha inson osilib turgan insonni qo'lidan qo'yib yuborsa, tamom, bu inson xohlasin, xohlamasin, uni qo'lidan chiqadi. U unga bildirib qo'yishligi ham, bildirmasligi ham shart emas. Bu ham taloq ham xuddi shu narsaga o'xshab ketadi. Erkak odam, ya'ni go'yoki ayolni ushlab turadi. Qo'yib yuborsa, ayolni izni ham, ayolni bilishligi ham shart emas, shu bilan ayol qo'yib yuborilgan bo'lib qolaveradi. Bu shunchaki hukm xolos. Lekin albatta erkak gohida endi shunchaki bir ayolni olib uylanib qo'yib yuborishligi osonmikan deyilishligi mumkin. Endi u boshqa masala. U erkak masalan nomardlik qilishligi degani, va'daga xilof qilishligi degani,
insofsizlik qilishi degani u boshqa masala, erkak o'zi gunohkor bo'lish bo'lmasligi, lekin hukm jihatdan taloq tushadi. Shu hukm baribir sobit bo'laveradi. Ayol bilishligi shart emas. Xuddi shuningdek ayol, masalan ulamolarda ittifoq bor bu masalada ham, ayol uni eri qaytarib olganligini ham bilishi shart emas. Agar taloq birinchi, ikkinchi taloq bo'lsa va hali idda tugamagan bo'lsa. Bir odam masalan xotinini bir taloq qilgan, hali xotini idda ichida, idda ya'ni 3 hayz masalan, o'shaning ichida uni eri qaytarib oldi. U ayol bilmaydi ham bundan. Mana bu nikoh qaytgan hisoblanaveradi, bunda hech kim ixtilof qilmagan. Hamma mazhabda bor gap bu. Shuning uchun nikohda qaytarib olishda ham mana va nikohda yechib olishlik taloqda ham bel ittifoq ulamolar o'rtasida xotin kishi bilishligi shart emas. Faqat sunnat inson xotinini taloq qilganda ham ikkita insonni guvoh qilish kerak. Mana shu mashmashalar chiqmasligi uchun, nimaga menga aytmayapti deb shu gaplar bo'lmasligi uchun va uni qaytarib olganda ham ikkita guvoh qilish kerak. Mana shu yuqoridagi tushunmovchiliklar chiqmasligi uchun. Shuning uchun ham o'zi nikohda avval boshlashda ham ikkita guvoh keltiringlar deyilgan. Unda ham mana shu mashmashalar chiqmasligi uchun. Lekin nima bo'lganda ham bu holatda hozir taloq tushgan. Taloq tushgan deganda ham u erkak o'sha gapni aytgan paytidayoq taloq tushgan. Bu xotin eshitgan bo'lsin, xotin eshitmagan bo'lsin, uni farqi yo'q. Va demak, mana bu hozir oradan 5 oy o'tib ketdi, hali ham hech qanday xabar yo'q, deyapti. Va ayol kutib o'tirishligiga hojat yo'q. Endi u taloq tushib bo'lgan. Va bu birinchi taloq tushgandan keyin oradan modomiki 5 oyda ichida 3 hayz o'tib ketgan bo'lsa, bu bilan bu ayolni iddasi ham chiqib ketgan. Endi agar uni eri qaytarib olaman degan taqdirda ham bu yangi nikoh bilan bo'ladi. Valisini izni bilan, yangi mahr bilan, yangi ittadan uylangandek uylanadi. Bu ayol iddasi chiqib bo'lgan chunki. Agar homilador bo'lsa, bu ayol hozir homilador bo'lgan bo'lsa, o'sha muddat ichida to'g'ri, unda homilasini tuqqunicha har bir ayol iddada deyiladi. Har bir ayol u erkakning xotini deyiladi. Agar homilador bo'lsa. Bunga Allohning so'zi dalil. Va ulatul ahmali ajaluhunna ayyadona hamlahunna. Homilador ayollarning iddasi homilalarini tuqqunicha degan. Demak, bu agar homilador bo'lsa, lekin homilador bo'lmasa, 3 hayz o'tganmi, 5 oy ichida bu ayol iddasi tugab ketgan, u erini uyida o'tirishligiga endi hojat yo'q. Shu bugundan boshlab, mana bu xabarni eshitgan kundan boshlab boshqa bir turmushga chiqishligi ham halol bo'ladi, agar voqea biz eshitgandek bo'ladigan bo'lsa. Alloh a'lam.